Assalomu alaykum, Texnolux kanalimiz obunachilari. Texnolux do'konimizda aksiyani zo'rini qo'yib beramiz, xudo xohlasa. Avtomat kirmashinalarimiz keldi yana. Rolls, Zifler, Immer, Monix, har xil modellarimiz bor. Турецкий model, LG, Samsunglar ham keldi. Kelaverasiz, arzon narxda 3 milliondan eng qimmati 12 kilolik. 12 kilolik 6 million so'm. Bo'ldi, endi shu yerda 3 milliondan 6 kilolik narxi boshlaydi. Eng balanti 6 millionda to'xtaydi. Kelaverasiz, 7 kilo, 8 kilo, 10 kilo hamma modellarimiz bor, arzonlatib beramiz. И hammasi inverter motorli, bu yerda простой yo'q. Suv saylamaydi, tok saylamaydi, порошок saylamaydi, hammasi inverter motor, пар bilan ham yuvadi. Простой yo'q, абсолютно hammasi zo'ri. И bu подарки lari yanında 45 litrlik духовка si, mont qozoni, термопод i, blenderi, chopperi, choyniki, утюг i, сушилка si, stoli, hammasi qo'shib beriladi shu. Bir avtomat kir mashina. Bundan tashqari, холодильник larimiz hozir sezon bo'lib turibdi. Холодильник larimiz ham shunday har xil modellari bor yana. Kelib ko'raverasiz. Volna, российский, Immer, Zifler, Pozis, Brando, TCL, Hisense brendlarimiz keldi. Aldi shishali No Frost. Har xil aldi сенсорный холодильник larimiz ham bor yana, полный usti pasti boshqaraverasiz. Ishlari ham metal cooling bo'ladi, kattatib ishlangan. Bemalol kelib xarid etib olaverasiz. И narxlari shunday arzon bo'ladi. No Frost холодильник larning narxi 8,5-9 million so'm sotilgan edi. Bularning narxini 5,5 millionga tushirdik magazinda. Klientlar uchun, подписчик lar uchun 5,5 milliondan narxini qo'yib berdim. И bu o'zi emas, bularning yanida qo'shimcha подарки lar ham bo'ladi. Yana Zifler 409 litrliklar ham keldi. Har xil modellarimiz bor yana, aldi tabloli. Bularni ishlari ham dum zo'r ishlangan. Chuquratib ishlangan, yana katta bo'ladi. Объем i 409 litr. Salkam yarim tonna narsa sig'adi. Двойной konteyner bo'ladi, yopiq bo'ladi yana. Xudo xohlasa, Texnolux kanalimizni aytib kelsanglar, shundan ko'rdik deb sizlarga qo'shimcha подарки lar ham bo'ladi. Bu masalan narxlari No Frostlar 5,5 million so'm bo'lsa, buni yanida ina bu qo'shimcha подарки lari yana. Manti qozoni, 32 dana посуда набор i, термопод i, chopperi, choyniki, tifoli, shisha choyniki, hammasi qo'shib beriladi. Bu do'kon nomidan подарки, bahasi, aloqasi yo'q narsa. Kelasiz, bir холодильник xarid etasiz, 5,5 millioni shu narsalar o'zida beriladi. Do'kon nomidan подарки bu sizlarga. Yana bu kichkina холодильник larimiz. Kichkina холодильник larimiz ham shunday, yonida o'zina loyiq подарки lari bor yana. Kelasiz, bir холодильник sotib olasiz kichkinasidan. Yanida qo'shib beramiz подарка. Kichkina bo'lganda bular ham kichkina emas, объем i 210 litr bo'ladi. Katta холодильник bular ham. Yana uzoqdan ko'rsataman. Mana.